Hozir dieta mashhurku odamlarda. Sizga eng zo'r dietani aytaymi? Eng zo'r dieta tibbun nabaviyda bor. Nabaviy tabobatda. U nima? Birodarlar, och qolmaguncha ovqatlanmang. Men nech mahal ovqatlansangiz ham, nima ovqat yesangiz ham, och qolmaguncha ovqatlanmang. Ovqatlanishni boshlaganingizda to'yguncha ovqatlanmang. Mana dieta. Nima yesangiz yeng. Och qolganingizdagina ovqatlaning, ovqatlanganingizda o'tirganda yana bir luqma yesam bo'lardi deganda turib keting. Keyin tizzani ko'tarib, oshqozonni yarmini bosib o'tirish bor. Qullarcha o'tiraman, qullarcha ovqatlanaman deganlar payg'ambar alayhissalotu vasallam. Ajlisu kama yajlisul abd, akulu kama ya'kulul abd deganlar. Qullardek o'tiraman, qullardek ovqatlanaman. Tizzangizni oshqozoningizga bosib o'tirsangiz, oshqozonning 3dan 1i bekiladi. Bekilganda havoga joy qoladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam oshqozonni 3ga bo'linglar deganlar. Bir qismi ovqatga, bir qismi suvga, bir qismi havoga qolsin. Mana dieta. Bundan ortiq, bundan samarali boshqa dieta yo'q, birodarlar. Go'sht yema, non yema, shakar yema, uni yema, buni yema. Nima yesangiz ham mana shunga amal qilingchi. Ovqatlanishdagi dietani Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'rgatdi. Sirka bor uyga shayton kirmaydi dedilar. Rasulullohning gaplari. Sirka bor uyga shayton kirmaydi. Bu nima degani? Ulamolar o'rganadi. Sirkaning inson organizmiga, hayotiga juda katta foydali ekanligi. Sirka bor xonadonga turli xil hasharotlar kirmasligi. Hasharotlar shularni yo'q qilib yuboradi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom habbatus savdo davo min kulli do deyaptilar. Qora sedanani hamma kasallikka davo deyapti. Bu hadislar hammasi payg'ambar alayhissalotu vassalom nimaniki olib kelsa olishligimizga katta boylik bu, katta bir manba ekanligiga dalolat qiladi.